Yo. Sergele we go. Kanka. Muhalif ketdik. Kanka, yaxshi kayfiyat shu yerdan boshlanar. Tutun ko'tarilib, yurakni quvontirar. Har bir mix alohida did bilan tayyorlanar. Kelgan mehmon aytadi: "Qonhuka shu eng zo'ri." Har bir mehmon Otabek kutib bo'lar ochiq chehra bilan. Har bir mix tayyorlanar mahorat bilan. Maqsud aka mehnati bekorga emas. Bugun Qonhuka haqida gapira hamma. Instagram ochildi, yangi post chiqdi. Layklar yog'ildi, kommentlar qo'yildi. Bitta gapni yozadi yana hamma: To'rin tarvuzi yoki barbares. Kommentlarda shu gap trend bo'ladi tez. Xonukada kayfiyat har kecha baland. Bir kelgan mehmon yana qaytadi albatta. Ulug'bek aka yozadi: "Qovun tarvuz yoki barbares?" Kulgi, do'stlar, musiqa birga bo'lar har kecha. Maqsud aka, Otabek, bu kuchli jamoa. Xonuqa nomi porlaydi doimo. Yuldukmon aytdi: "Instagram jonli". Har bir video osti izohlarga boy. Sergeli, Qo'rg'ontepa bila manzillarni. Dam olish uchun eng zo'r tanlov shu. Tutun, musiqa, samimiy muhit. Bir kirgan mehmon yana keladi shubhasiz. Xonuqa bu shunchaki joy emas, bu shunchaki do'stlik. Bu haqiqiy bir atmosfera.